Assalomu alaykum azizlar. Bugungi videomizda Qashqadaryo viloyati Kasbi tumani Oqqamish qishlog'ida yana bir fayzli xonadonda ishimiz tugadi. Abisovga xizmati. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqa qilaverasizlar. Undan avval kanalga qo'ymasangiz obuna bo'lib qo'ying, like etish qolsa fikrlarni kutamiz. Qurilish qilmoqchi bo'lganlar jo'natib qo'yasizlar. Va Instagramga ham yutuq qo'yinglar. Xunoman TV yo'qsa Tohir deb sizga chiqadi. Har kunlik video chiqarib boramiz. Azizlar, Abisovga keladigan bo'lsak, 150 mingdan ustoqqa erishgan 5 yillik zakaz rekord darajada bo'ldi. Sababi g'ish olib qo'yilgan va orada o'sha ustalarimiz qandaydir nima deydi, zakaz ko'p bir vaqt bo'lmagan, uy egasi o'sha mablag'lar bo'lmagan. O'sha orada to'xtab qolgan. Mana 5 yildan keyin terib berishyapti. 2026-yil, 2021-yil olingan ekan g'ishlari. Samarqand g'ish o'z holatini yo'qotmagan, mana chiroyli tarzda terib berishdi ustalarimiz. Va azizlar 300 ming 320 ming atrofiga tushadi devorli holatiga qarab. Mana shu Abisovga o'zi usta haqqi, sementi, qumi, semeni hamma narsasi ichiga kiradi. Mix, simi, po'xsa yoki xomg'ish bo'lsa, loy blok o'shalarga mix, sim urib, rasvor quyiladi kontakt bo'lish uchun. Sokinlarimiz keladigan bo'lsa 50 sm 250 mingdan boshlanadi. Har xil variant 60, 270, 300, 1 metrligi 400, 450 har xil bo'lib ketaveradi. Faqat uy egasi o'sha sement qumini olib beradi. Marmar faska ochilgan, borib terib berishadi. Balandligiga qarab hisoblanadi. Hammaga omad. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar. Topganlaringizga Alloh baraka bersin. Kuzatib boringlar, obuna bo'lib qo'yinglar. Har kunlik video chiqarib boramiz sizlar uchun. Ko'p yillik tajribaga ustamiz. Telefon raqamlariga aloqa chiqaverasizlar. Video nomida bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'linglar. Har kunlik chiqarib boramiz. Kuzatib, qo'llab-quvvatlab, kommentariyada fikrlarni yozib boringlar. Qolib ketgan savol takliflar bo'lsa javob beramiz. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar, charchamanglar. Qashqadaryo viloyati Kasbi tumani Oqqamish qishlog'ida 70 kvadrat bo'lgan joyimiz yakunlandi.